assalomu alaykum bugungi mavzuyimiz chaqaloqlarning notinch uyqusining oltita sabablari bilan bo'lishamiz chaqaloqlarning uch oylik bo'lgunigacha kuzatiladigan notinch uyqusi ota onani ko'p tashvishga soladi endigina uxlab qolgan chaqaloq uyg'onib ketib birdan qattiq yig'laydi qo'l oyoqlarini tupirchilatadi bunga nima sabab bo'lishi mumkin aslida chaqaloqlar qancha uxlashi kerak uyqu me'yori jajji odamlar hayotining dastlabki uch oyida jahon sog'liqni saqlash tashkiloti tavsiyalariga ko'ra o'n to'rt o'n yetti soatni tashkil qilishi kerak biroq bu raqamlar taxminiy agar chaqaloq bundan ko'p yoki kamroq uxlasa lekin o'zini yaxshi his qilsa xavotir olishning hech ham keragi yo'q uch oygacha bo'lgan chaqaloqlar uyqusida sklet shakllanishda muhim rol o'ynaydigan garmon ishlab chiqariladi immunitetni tiklaydigan limfositlar faollashadi va virus hamda bakteriyalarni yo'q qiladi to'qimalarda metabolizm jarayoni kuchayadi hujayralar yangilanadi asab tizimi bo'shashadi kichkintoylarning uyqusi ham kattalarniki singari ikki xil bo'lishi mumkin sekin uyqu davri miya faol tana bo'shashgan nafas olish bir tekis va xotirjam go'dak to'liq dam oladi jismoniy kuchni tiklaydi tez uyqu davri bunda yurak urishi nafas olishi tezlashadi qo'l oyoq ko'zlari harakatlanadi tush ko'radi uyqu vaqtida bu ikkala davr o'zaro almashib turadi chaqaloqning uyqusi o'ziga xos bo'lib uning asosiy qismini tez uyqu tashkil qiladi bu davrda bola uyqusida jilmayishi oyoq qo'lini harakatlantirishi mumkin ulg'aygan sari uyquning sekin davri ko'payib bola yanada tinchroq uxlay boshlaydi bezovta uyquning asosiy sabablaridan biri bolaning qorni to'ymasligi ya'ni ochlik qorin dam bo'lishi ortiqcha his tuyg'ular noqulay uyqu sharoiti organizmdagi kasalliklar ham bo'lishi mumkin ona suti bilan oziqlanadigan bolalar ovqatlanish uchun har bir uch soatda uyg'onadi sun'iy aralashmalardan har ikki yarim yoki besh soatda ovqatlantirishadi chunki oshqozon ichak trakti uchun bo'tkalar ham hazm jarayoni uzoqroq davom etadi ko'krak suti bilan ovzuqlanadigan kichkintoylarni ularning talabi bo'yicha parvarishlash tavsiya etiladi bu bolaning oziqaviy ehtiyojini qo'ndiribgina qolmay balki tinchlanishni ham ta'minlaydi ona bolasini ortiqcha ovqatlanishdan qo'rqmasligi kerak ular hech qachon kerakli miqdordan ko'p ovqat yemaydi bolaning qorni tez ochganligi uchun ham tez tez uyg'onadi bunga onadagi sutning kamligi sabab bo'lishi ham mumkin ushbu vaziyatda bola uyqusida bezovta bo'ladi bundan tashqari ozuqa yetishmasa ham vazni yetarlicha ko'paymaydi peshob chiqarishi kamayadi va terining qurishishi kuzatiladi olimlar fikriga ko'ra oshqozon ichak yo'llari hali butkul yetilmagan va nomukammal motor funksiyasi ichkarida gaz hosil bo'lishiga olib keladi va og'riq beradi bunda bola bezovtalanadi yaxshi ovqatlanmaydi kekiradi ko'ngil ayniydi ko'pincha oyoqlari tepinadi ba'zida boshini orqaga tashlashi mumkin qorin dam bo'lish fiziologik me'yor bo'lib uch oydan oshgandan so'ng o'z uz o'zidan kamayadi bunday vaziyatda qanday yo'l tutish kerak albatta ona parhezga ahamiyat berishi zarur shirinlik dukkakli mahsulotlar sabzavotlardan karam turub va gazli ichimliklarni iste'mol qilmasligi kerak sun'iy oziqlantirilsa bo'tkalarni to'g'ri tanlay bilish kerak ovqatlanayotganda burundan nafas olish og'izdan havo yutmaslik ovqatlangandan so'ng bolani tin holatda biroz ko'tarish tavsiya etiladi dastlabki uch oyda eshitish va ko'rish tez rivojlanadi chaqaloq eshitganlarini ko'rganlari bilan taqqoslashni o'rganadi va bir biriga bog'lashga harakat qiladi uyqu paytida bolaning miyasi uyg'oqlik paytida olgan barcha taassurotlarni qayta ishlaydi va tahlil qiladi shuningdek baland musiqa ko'plab odamlar kuchli emotsiyalar uyqu buzilishiga olib keladi xonadagi havo harorati ham yigirma yigirma ikki daraja havo namligi qirq oltmish foiz tabiiy matolardan tikilgan kiyimlar namlangan taglikni vaqtida almashtirish zarur chaqaloqlarda eng ko'p uchraydigan somatik kasalliklar burun bitishi va teri yallig'lanishidir burun bitishi tufayli nafas olishi qiyinlashadi va uyqusi buziladi qizarish va qichishish terini yallig'lantiradi va bolani bezovta qiladi bu holatda shifokor bilan maslahatlashib davolash choralarini ko'rish kerak miyaning biologik suyuqligi va suv amnikislotalar fermentlar mikroelementlardan iboratdir u miya va orqa miya hujayralarini oziqlantiradi va metabolik chiqindilarni chiqarib tashlaydi suyuqlikning ko'payishi introkrional bosimining oshishiga olib keladi belgilari sababsiz ko'p yig'laydi uyqusi notinch bo'ladi ko'p qayd qiladi ishtaha kamayadi bosh kattalashishi mumkin ushbu vaziyatda bolalar nevropotolog bilan maslahatlashib davolash ishlarini olib borish zarur e'tiboringiz uchun rahmat